Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Mana qisir qo'ylarimizdan ham yetib keldi, soni 3 dona. Narxi 3 million so'mdan, O'zbekiston bo'ylab доставка si бесплатный ketaveradi mana. Yeb ichib turgan joyidan. Yeb ichish solalarida umuman muammosi yo'q. Mana. Kelib tepasiga kelib savdosini qilib olib ketaverasizlar. Yeb ichish sog'liqlari hamma yo'g'i joyida, bo'ylari 75-80 atrofida bo'lsa kerak. Mana. Kimga kerak bo'lsa, uchtasini доставка qilib olib borib beramiz. 3 million so'mdan kelib ustiga kelib savdosini qilib olib ketaverasizlar mana. Yeb ichish sog'lig'ida umuman muammosi yo'q. Bolada ajragan. Bolada ajragan deb sotdi. Xudo xohlasa qisir bular ham. Mana. Telefonni qilib shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Soni oz ammo 3 dona xolos. 3 milliondan. Bitta qo'zini puliga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yangi partiya ona bola qo'ylarimizdan yetib keldi mana. Soni 10 dona, yeb ichish sog'liqlari zo'r. Bolalari qo'chqor so'riq aralash mana. Bolalari ham rost mana yem tashakka kirib qolgan mana. Inilarining yoshi 3-chisiga, 2-chisiga bo'g'oz. Mana. Bolalari ham, inilari ham zo'r, xudo xolasa mana. Xudo xolasa narxi 5 million 200 ming so'mdan, O'zbekiston bo'ylab доставка si бесплатный ketaveradi mana. Mana qo'zichalar. Soni seroq xudo xolasa. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar mana. 5 million 200 dan. Kimga nechta kerak bo'lsa qilib beraveramiz mana. Ona bola so'ragan akalarimizga mana. Yeb ichishlari bilan video qilib ko'rsatyapmiz mana. Bolalari ham o tashakka kirib qolgan. Inilaridan ajratsa bo'laveradi mana bularni ham. 5 million 200 dan kelib tanlab-tanlab olib ketaverasizlar. Bitta olsangiz 6 million yo 6 million, 6,5 million emas. 5 million 200 dan tanlab zo'rini olaverasizlar. Mana. Manzil Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibdi. Boburjon akamiz qo'rasida mana. Mana qo'zilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana 3-partiyamizga yirik ona bola sovliqlar mana. Bolalari qo'chqor so'riq aralash. Bolalari ham katta-katta bo'lib, yem-u tashakka rosmana kirib qolgan. Ajratsa ham bo'laveradi mana. Katta-katta yirik sovliqlar. Bolalari ham o'ziga o'xshagan katta-katta tug'ilgan mana. Narxi 7 million so'mdan, donaga ham bo'ptimga ham ketaveradi. Ichidan tanlab-tanlab zo'rini olaverasizlar. Inilarining yoshi 2-chi, 3-chi bolalari bularni ham. Mana qo'zilar. Hammasi katta-katta bo'lib qolgan. Mana. Soni 7 dona. Donaga ham, o'ptimga ham 7 million so'mdan ketaveradi mana. Ichidan zo'rini tanlab-tanlab olib ketaverasizlar mana. Qo'zlari ham katta-katta bo'lib qolgan. Mana. Hammasi sifatli qo'zichalar mana. Mana. Xudo xolasa endi bunday yo'g'iga faqat ona bola keladi mana. Kimga nechta kerak bo'lsa qilib beraveramiz. Telefonni qilib shoshilib aloqaga chiqaverasizlarmi? Soni 7 dona. 7 milliondan tanlab-tanlab zo'rini olaverasizlar. Yeb ichish sog'liqlari zo'r. Bir hafta 10 kun bemalol garantiyasi bor. Narxini ham любой joyga solishtirib keyin telefon qilaverasizlar. 7 million so'mdan donaga ham o'ptimga ham ketaveradi mana. Mana qo'zichalari. Hammasi katta-katta bo'lib qolgan, ajratadigan bo'lib. Mana. Hurmatli obunachilar, oxirgi partiyasiga o'zi tulaydigan mana bo'g'oz arashan qo'y mana. O'zi tulashga kelib qolgan. Umuman tiq tekkizmaysiz. Soni 2 dona mana. Bittasi birinchisiga tug'adi, bunisi uchinchisiga tug'adi. Qo'yavering. Mana ikkitasi. Ular narxi 4,5 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida ketaveradi mana. Soni 2 dona. Sariqni xudo xolasa tug'ish yaqin. Mana. Yellari ham katta bo'lib qolibdi. Bunisiga 1 oy, 1,5 oy bo'lsa kerak. Yana eskiligi yelini yo'q buni. Unchaga bilinmaydi. Yash qo'y hali. Birinchisiga tug'ib beradi. Mana. Sht. O'zi tulaydiganlardan mana. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar mana. Ikkovini juppagan akalarimizga 4,5 milliondan O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beramiz mana.